videoni ko'rishdan oldin akalar bitta like bosib qo'yasizlar, chunki bunaqa narxda, bunaqa yili bilan sizlarga 07 juda ham kamdan kam ko'rsatamiz, chunki mashinaning 2010-yil ishlab chiqarilgan, tomdan past tasvij qilingan, oldi orqalari but-butun injektor motorlarda akalar tayyor holatda, hech qanaqa udar-pudar yo'q, salonlari ham idealniy holatda akalar. Xudo xolasa, mana shunaqa yili baland mashina qidirib yurgan akalarga jo'natib qo'yasizlar. 2010-yil ishlab chiqarilgan injektor motor, tomdan past sepilgan, turishlariga bitta baho berasizlar. Mashinamizning turishlari tekis, oldi orqalari butun mashinaga akalar qisqa qilamiz. Xullas, bu mashinaga 2700 so'rashyapti, egalari bilan savdo qilib 2,5-2400 lik ham olsanglar bo'ladi. Bunaqa narxda bozor bo'yicha ham boshqa internet magazinlarda ham ko'rmaysizlar. Xudo xolasa, egalari nomerini pastda qoldirib ketamiz. Egalar bo'yicha aloqaga chiqib, mashina haqida to'liq ma'lumot olib baraka qilsanglar bo'ladi.